Har yili aprel oyida yuzlab yosh afg'onlar afyun hosiliga chiqadilar. Ko'knori yetishtirgan dehqonlarga yordamga shoshiladilar. Bu safarbarlikda hammani ko'rish mumkin. O'qituvchilar va talabalar, do'kondor va davlat xizmatchilari. Ularni terimchi deb atashadi. Terimchilar ko'knor hosili bo'liq dala va yaxshi xizmat haqi to'laydigan fermerni izlashadi. Hosil yig'ish juda qiyin. Birinchi kuni 5 ustara tig'i bor pichoq bilan daladagi ko'knori ko'saklari tilib chiqiladi. Bu holdan toydiradigan ish. Kechqurun baquvvat ovqatdan keyin qo'shiqlar kuylanadi, raqslarga tushiladi, rivoyatlar hikoya qilinadi. Terimchilar tonggi soat 3 da uyqudan turadilar. Tun zulmatida terimchilarning peshanasidagi fonar nurlari chaqnaydi. Ko'knori dalasiga qaragan odam yulduz to'la osmonni chappa qilib qo'yishdimi degan fikrga keladi. Erkaklar kuylagan qo'shiqlar to'lqin bo'lib uzoq-uzoqlarga taraladi. Terimchilar har bir ko'sakdagi kecha tilingan joydan sizib chiqqan shirani yig'ib chiqadilar. Mavsum yakunida yosh yigitlar mototsikl, yangi kiyim-bosh va smartfonlar sotib olishadi. Kelinlar uchun qalin pullari to'lanadi. Ammo ko'p o'tmay yana qashshoqlik qaytadi. Afg'onlar esa o'zlarini ovutishadi. Mayli qish o'tsin, yangi hosil yig'amiz.